Barchaga assalomu alaykum, Umarbek kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh o'rtoqlar, bugun sizlar bilan kripto do'koniga kiramiz. U yerdan Raidenni brutality qiladigan epic kartasini olib chiqib ketamiz. Hamda o'yinimizga har xil dushaga ochiladigan to'plamlar hamda donat to'plamlarini ham ochib boramiz. Meni eng ko'p qiziqtiradigan bu yerda albatta donat to'plamlar bo'ladi. Agar u yerdan foizda yaxshi ishlab zor zor dropla bo'ladigan bo'lsa, donat to'plamlarini ancha muncha ochib qo'yamiz o'rtoqlar. Albatta drop yaxshi bo'ladigan bo'lsa. Xo'sh, videomizni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Asosiysi sifat va ishonchli. Shunday emasmi? Raqobatchilar orasida eng arzon birinchi raqamli farm qilish do'koni. Bilasizmi kim? Albatta bu Apple Display. iOS'lar va Android'lar uchun arzon narxlarda dushalarni sotib olishingiz mumkin. Ishoning, bundan da arzonini topish juda qiyin. Konsolga ulash xizmati sizga kerakmi? Marhamat, MK11 jangchisi hamda 40 ta dushaga ega bo'lishingiz mumkin. O'yin ichidagi rasmiy donat to'plamlar sizni qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol Apple Display'ga murojaat qilishingiz mumkin. Umarbek 505 promokodi orqali murojaat qilsangiz 500 ta dusha bonusiga olasiz. Kep qoling, olib qoling, arzon dushalardan bahramand bo'lib qoling. Xo'sh, kripto do'koniga kirdik. Burevestnikni olib chiqib ketamiz. Ushbu burevestnik Raidenni brutalitiesi juda ham zo'r qurol-yaroqlardan bittasi. Ushbu qurol-yaroq faqatgina kashmarni qo'rqinchli minoradan tushadi. Lekin u minorada ushbu epik uchun ancha muncha foizlar kam. Mana burevestnikni ham olib oldik. Ana endi donat to'plamlarga o'tamiz. Eh, donat to'plamlar. Bu yerda meni qiziqtiradigan, bu yerda epiklar to'plami juda ham qiziqtirib turibdi. Ushbu epik to'plamlarni xo'sh, hozircha bitta, ikkita ochib turamiz-da. Agar droplar, foizlar yaxshi, o'rtacha me'yorda ishlaydigan bo'lsa, ushbu to'plamni chamasi 4 ta chama, 5 ta chama ochib ko'ramiz. O'rtoqlar, xo'sh, qani bir kuzatib boringlar-chi. Menga bu yerda qanday-qanday epik kartalar tushar ekan. Sasut smerti, yedovitiy drakona tushdi. Zmiyiniy kusarigama, undan keyingisi esa varanovaya kurtka, juda ham zo'r drop bo'ldi. Одновременно juda ham zo'r drop bo'ldi. Har bitta ochadigan epiklar to'plami shunday chiqadigan bo'lsa juda ham zo'r bo'lardi-da. Chunki bu minorada nimagadir ham aynan varanovaya kurtka uchun juda ham foizlar past o'rtoqlar. Xo'sh, bu yerda hozir uchchalasi ham bir-bir bitta-bitta slyanidan ko'tarildi. Xo'sh, unda keyingi to'plamga qani bir o'tib ko'ramiz-da. Agar keyingi to'plam ham mana shunday dropni ko'rsatib bera olsa, epiklar to'plamini ochib davom ettirib turamiz. Ishqilib yaxshiroq drop bo'lsin-da. Qani bir kuzatib boringlar-chi, keyingi to'plamimizdan bir ko'ramiz. Omadim kelarmikan? Xo'sh, menga bu yerda 3 ta va kalla bormi, voy 3 ta epik sluga pakhtitil dushmanga umuman kerak emas bo'lgan epiklardan bittasi. Voy dot, hech bo'lmaganda varanovaya kurtka uchta tushib bermaysanmi? Yo'q, mana bu yerda men ozgina pauza qilmasam bo'lmaydi o'rtoqlar, chunki ochishga cho'chib qoldim. Undan ko'ra dushaga to'planmi ochib boramiz. Xo'sh, mana bu yerda bizga dushaga elitni to'plam kepti, Mastera Единоборств. O'zi bu to'plam menga umuman kerak emas-ku. Menga bu to'plamlar orasida Assassin Jade bor. Shuning uchun ushbu to'plamni ochmasam bo'lmaydi. Assassin Jade menda 8-chi sliyani turib qolgan. Balkim bitta dona bo'lsa ham Assassin Jade'ni bu yerdan olib chiqib ketishim mumkindir. Qani birgalikda kuzatib boringlar-chi. Xo'sh. Hech bo'lmaganda Jade menga bitta dona slyani tushib berganda ham zo'r ish bo'lardi-da. Undan keyin esa oxirgi X kartasini minoradanmi yokida kripto do'koniga keladigan bo'lsa, ana o'sha yerdan X kecha ko'tarib olar edim. Lekin men bu yerda o'ta xatarli ish qolma, risk qolma, chunki
menga umuman tushmashi ham mumkin, lekin 9 minta dushi havoga lippatib uchib ketishi mumkin. Shuning uchun xo'sh, bir galda kuzatib boringlarchi, bu yerda hozir balo ham tushmadi. Juda yomon, juda yomon. Balkim propustitsiya qilib, hammasini o'tkazib yuborsam tushib qolarmikan, nima deysizlar? O'rtoqlar, videoni boshidan oxirigacha ko'rib kelinglar. Sizlarga maslahat beraman, chunki videoni boshidan oxirigacha ko'rib borsanglar, kanal rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasizlar. Xo'sh, qani 10 ta to'plam ichidan bittada o'tkazib yuborsak, menga bu yerdan Assassin Jade tusharmikan? Birgalikda kuzatib boringlarchi. Yo'q. Jade yo'q. Afsus, ikkita almaski bor, lekin Jade kerak menga. Jade. 5 ta to'plamimiz qoldimi? Xo'sh, 5 ta to'plam ichidan Assassin Jade bitta dona tushib bersa ham zo'r bo'lar edi. Kayfiyatim ko'tarilar edi. Xo'sh, o'rtoqlar, qani kuzatib boringlarchi. Adashmasam, men ungacha epiklar to'plamini, ya'ni dana to'plamni ham o'tkazib yuborsam kerak. O'yin ungacha redke noyob dana to'plamini qo'ysan, o'shani ochib ko'rardik. Chunki sehrgar minorasida u ana Jade bitta slayniga tushdi, juda ham zo'r bo'ldi. Endi kriptiga o'tamiz-da, u yerdan biz Goroni 10-chi slayniga olib chiqib ketamiz. Yana bitta almaz jangchisi bizda X kecha ko'tarilib oldi. Agar o'yinga noyob dana to'plamlar qo'shilgan bo'lsa, ana o'shani ochib ko'ramiz o'rtoqlar. Chunki menda noyob kartalardan pois bilan kapishon gadyuki umuman xafa bo'ladigan darajada slayni turibdi. Hech bo'lmaganda o'shlarni ham kuchaytirib olardik. Noyob to'plamlar ichida ham epiklar yaxshi-yaxshi tushib turadi. Xo'sh, qani ketdi unda, sekin to'plam ochishga o'tamiz. Balkim omadim kelsa bu yerdan epikni ham yaxshigina drop qilib olarman deb o'ylayman. Ish qilib yaxshi drop bo'lsin. Agar yomon drop bo'ladigan bo'lsa, bu minoraga men umuman boshqa danat qilmaydigan bo'laman. Balkim kelajakda yana boshqatdan perezapusk bo'lsa, faqatgina epik to'plamini 2-3 ta ochib qo'yishim mumkin, lekin ko'p ocha olmayman, chunki Edeni minorasi juda ham yaqin. Xo'sh, Tekokagi 2 marta sotilib ketdi, poyez 3 ta tushdi, yaxshi 8-inchisi ya'ni bo'ldi. Xo'sh, undan keyin kapishon gadyuki nechta tushgan ekan? Bittami yo ikkitami, qani kuzatib boringlarchi. Kapishon bir marta tushdi, 9 bo'ldi. Bitta dona epik. Eh. Ushbu to'plamda 25% epik kartasiga, 75% esa noyob kartaga. Eh, qani yana bitta ochib ko'ringlarchi. Balkim kapishonni ham, poyezni ham X qila olsam bo'ldi. Bundan keyin bu to'plamni ochib o'tirmayman. Xo'sh, qani kuzatib boringlarchi. Lekin bu yerda katta shamol minorasida ushbu redka to'plamlarini ham ochganimda yaxshigina epiklar yog'ilib kelgan edi. Xo'sh, qani ochib ko'ringlarchi. Balkim omadim kelsa bu yerda hozir poyezni ham X qilib, kapishon gadyukini ham X qilib, epiklarni ham yaxshigina ko'tarib olsam kerak. Ish qilib Tekokagi deganlari umuman tushmasinda, chunki u ancha bo'ldi menda X holatiga chiqib olganiga. Qani xo'sh, Tekokagi yana 2 marta sotilib ketdi. Poyez bitta tushdi, nimaga bitta tushasa, ikkita tushmaysanmi? Bittada X qolardimu va yana bitta to'plam ochishga to'g'ri kelyaptimi? Kapishonni bir marta oldik ham sotdik, lekin bu yerda menga ikkita epik tushibdi. Yaxshi. O'zi aslida bu minora tugashiga 2-3 kun qolganda danat qilmoqchi edim. Balkim ora chorada menga poyezmi yoki kapshon gadyuki o'zi tushib berarmidi degan umidda edim. Varanovi kurtka tushib meni xursand qildi. Xo'sh, bitta to'plam ochamizmi? Ish qilib keyin ochadigan to'plamni poyezni X qilib qolganiga bir ikkitami, hech bo'lmaganda ikkita epik karta olib chiqib ketsam juda ham yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Qani 3-chi to'plamni ochamiz. Umumiy qilib bu minorada 5 ta to'plam ochibman. 5 ta dana to'plami. Bu $100 degani. Eh.
Teko Kagi sotilib ketdi. Voy, bu ham X bo'ldi, ham yana bir marta sotilib ketdi. Tushunmadim. U yoqda epik ko'rinmayaptimi? Faqat noyob kartalar turibdimi? Obbo, voy, iprisqi, senga nima bor edi bu yerda? Voy, konkret yeb qo'ydik. Aynan, men o'zim yeb qo'ydim. O'zi omi deb turuvdim. Va yomon bo'ldi lekin. Shapatni yomoni bo'ldi, bor-ku o'rtoqli. Bo'ldi, men bu minoraga boshqa donat umuman qilmayman. Qilsam ham epik to'plamini ochishim mumkin 2-3 marotaba, chunki Edeniya minorasi yaqin u minoraga donat qilsa arziydi. Chunki u yerda noyob hamda epik kartalarni ham juda ham odamni qiziqtirib qo'yadigan darajada sizlarga ma'lumot berib o'taman. Aynan ushbu minora kelgandan keyin, lekin men bu yerda konkret deb qo'ydim. O'rtoqlar, videomizni shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Videoni boshidan oxirigacha ko'rib kelgan o'rtoqlarimizga kattakon rahmat. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Like bosing, izohlarda o'ta aktiv bo'ling, chunki kanalning rekomendatsiyaga chiqishiga sizni hissangiz va katta rol o'ynaysiz. Shuning uchun kanalni rivojiga hech bo'lmaganda shu narsalardan qo'shib turing. Keyingi videolarimizda uchrashguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.